Beparvolikning nozik san'ati, baxtli yashashning o'zgacha usuli. Mark Menson. Urinmang. Charles Bukowski pianisti. Ayollarga suyagi yo'q, ashaddiy qimorboz, dag'al, baxil bo'lgan. Hayotining eng yomon kunlarini boshdan kechirganda shoirga aylangan. U hayotiy maslahat so'rash yoki o'z-o'zini takomillashtirishga mo'ljallangan kitoblarda uchratish mumkin bo'lgan insonlar ro'yxatining eng so'ngida tursa ajab emas. Shuning uchun keling aynan undan boshlasak. Bukowski yozuvchi bo'lishni xohlardi. Aksiga olib, uning asarlarini jurnal, gazeta, nashriyotlar yillar davomida rad etib keladi. Ularga uning asarlari g'aliz, qo'pol, jirkanch ko'rinardi. Rad etilgan kitoblarning soni ko'paygan sari yelkasidagi omadsizlik yukiga chidolmagan Charles yana shishaga oshno bo'lardi. U deyarli butun umrini shu alfozda o'tkazdi. U pochtaxonada pochtachi bo'lib ishlardi va oladigan misqolcha maoshining salmoqli qismini ichkilikka sarflab yuborardi. Cho'ntagida qolgan chaqalarni esa ot poygasiga tikardi. Kechasi yolg'iz qolib ichar, ba'zan almusoqdan qolgan mashinkasida allanimalarni qoralardi. Mukkasidan ketib sharob ichgani uchun ertasi kuni o'z o'rnida emas, polda uyg'onardi. Hayotining qariyb 30 yili mana shunday sarxush, giyohvand dorilar, qimor va fohishalar bilan to'lgan holda o'tib ketdi. Nihoyat palapartish o'tgan notavon umrning poyonida Bukowski 50 yoshlarni qoralab qolgan kunlarining birida kichikkina mustaqil nashriyot muharriri uning ishlariga kutilmagan qiziqish bildiradi. U katta adat va daromad taklif etmasa-da, baxt kutilmagan bu insonga rahmi kelib imkoniyat berishga qaror qiladi. Bukowski bu unga berilgan hayotidagi birinchi va oxirgi imkoniyat ekanini anglaydi va muharrirga shunday javob yozadi. Qarshimda hozir ikkita yo'l bor. Pochtaxonada qolib aqldan ozish yoki ochlikdan o'lish xavfini bo'ynimga olib yozuvchi bo'lishga harakat qilish. Men ikkinchi yo'lni tanladim. Dastlabki shartnoma tuzilgach, 3 hafta ichida Bukowski birinchi romanini yozib tugatadi hamda uzoq o'ylamasdan uni Pochta deb nomlab qo'ya qoladi. Romanning ilk sahifasiga hech kimga bag'ishlanmagan deya yozilgan edi. Bukowski ham yozuvchi ham shoir sifatida ijod qilgan. Keyinroq u 6 roman va yuzlab she'rlarni e'lon qiladi. Yozgan kitoblari esa 2 million nusxada sotiladi. Uning bu qadar mashhur bo'lib ketishi hech kimning, ayniqsa o'zining xayoliga kelmagan edi. Bu kabi hikoyalar bizning madaniyatimizda juda ommalashgan. Bukowskining hayoti amerikancha orzuni aks ettiradi. Inson hech qachon taslim bo'lmay kurashadi va o'z orzularining ro'yobiga erishadi. Film uchun ajoyib syujet, to'g'rimi? Biz bunday voqealarga qarab, ko'rdingizmi? U hech qachon orqaga chekinmadi, taslim bo'lmadi. Doim o'ziga ishondi, barcha to'siqlarni yengib o'tib muvaffaqiyat qozondi deymiz. Unday bo'lsa, Bukowskining qabr toshiga bitilgan quyidagi jumla g'alati emasmi? Urinmang. Ko'p adatda sotilgan asarlari va mashhurligiga qaramay Bukowski omadsiz inson edi. Buni o'zi ham yaxshi bilardi. U qandaydir g'oliblik kayfiyati tufayli emas, aksincha omadsizligini bilishi, bu narsani teran anglashi va bu haqida xolis yozishi sababli muvaffaqiyatga erishgandi. Bukowski o'zini asl holicha ko'rsatishga uringan. Uning daholigi mislsiz to'siqlarni yengib o'tish yoki zabardast yozuvchi bo'lish maqsadida tinmay harakat qilish emas, balki buning tamoman aksi bo'lgan. U har qanday holatda ham o'zini aldamadi. Aksincha, o'zidagi eng yomon illatlarni ochiq deb tan olib, boshidan kechirgan mushkulotlar haqida taassub va shubhalarsiz so'zlardi. Bukowski muvaffaqiyatining haqiqiy hikoyasi shunday. U omadning ortidan quvmadi. Bu narsa uning parvoyiga ham kelmasdi. Hatto omma ichida tanilgandan keyin ham u mushoiralarga sarxush holda kelar, sherxonlarga qo'pol muomala qilardi. U odamlardan o'z tabiatini yashirmas, xurluqo ayollarni ko'rganda esxushini yo'qotardi. Shuhrat va omad uni yaxshi insonga aylantirmagandi. Xuddi shu kabi
yaxshi axloqqa ega bo'lish unga mashhurlik va muvaffaqiyat olib kelmaganda. Mehnat va omad odatda birga qadam tashlashadi, biroq bu ular bir xil mazmunga ega degani emas. Hozirda odamlar xayoliy va juda ijobiy oqibatlarga qattiq ko'z tikmoqda. Yanada baxtli bo'l, yanada sog'lom bo'l, hammadan zo'r bo'l. Hammadan aqlli, tezkor, boy, kelishgan, taniqli, ishchan bo'l. Barcha senga hasad qiladigan va qoyil qoladigan inson bo'l. Mukammal va maftunkor bo'l. Har tong nonushtadan avval tilladan yasalgan vannaxonada yuvinib, sohibjamol rafiqang va farzandlaringni o'pib qo'y. So'ngra vertolyotga o'tirib, insoniyat manfaati uchun aql bovar qilmas jasoratlarni amalga oshirish uchun ishga yo'l ol. Ammo bir zum tin olib, chuqur mulohaza yuritilsa, biz eshitadigan hayotiy maslahatlar barcha ijobiy va kishiga go'yoki rag'bat beradigan narsalar aslida kamchiliklaringizga e'tibor qaratishga undaydi. Ular shaxsiy kamchilik va omadsizlik deb hisoblaydigan jihatlaringiz allaqachon mavjudligini aks ettiradi va bo'rttirib ko'rsatadi. Siz pul topishning eng yaxshi usullarini o'rganasiz, chunki endi o'zingizda pul yetishmayotgandek his qilasiz. Har kuni ko'zgu qarshisida turib, chiroyli ekaningizni isbotlashga harakat qilasiz. Sababi ortiq o'zingizni chiroyli deb bilmaysiz. Siz bundan buyog'iga o'zingizni shunday holingizcha sevib qolishlariga ishonmaganingiz bois uchrashuv va munosabatlar haqidagi turli maslahatlarga rioya qilasiz. Hayotingizda omadni ortiq ilg'amaganingiz tufayli muvaffaqiyat vizualizatsiyasiga oid har xil ahmoqona mashg'ulotlar bilan shug'ullanasiz. Eng qizig'i, ushbu jarayondagi paradoks shundaki, faqat ijobiy, yaxshi va buyuk narsalarga diqqatni yo'naltirish bizga zarur bo'lgan, omadimiz chopmagan vaziyatlar, xususan amalga oshmagan orzularimiz haqida yana va yana eslataveradi. Binobarin, chindan-da baxtli odam ko'zgu qarshisiga o'tirib olib, o'zini haqiqatdan ham baxtli ekanligini o'ziga takrorlamaydi. Unga bundan nima naf? U shusiz ham baxtiyor. Texasliklar orasida hammadan kichkina kuchuk hammadan balandroq vovullaydi degan gap bor. O'ziga ishongan odam buni boshqalarga isbotlashga urinmaydi. Badavlat ayol esa o'z boyligini atrofdagilarga ko'z-ko'z qilmaydi. Yo asling kabi ko'rin, yo ko'ringaning kabi bo'l. Agar biror narsa haqida to'xtovsiz orzu qilsangiz, o'sha narsa sizda yo'qligini ongingizga beixtiyor singdirib boraverasiz. Atrofingizdagilar va televizordagi reklamalar to'kin hayot, yaxshi ish, zo'r ulov, chiroyli mashuqi, deylik, tagi qizitiladigan havoli basseyn bilan o'lchanadi deb o'ylashingizni istaydi. Dunyo sizga yaxshi hayot kechirish sirini yana degan tushuncha orqali idrokingizga singdirmoqchi bo'ladi. U ko'proq sotib ol, ko'prog'iga ega bo'l, ko'proq bajar, ko'proq maishatga sho'ng'i, martabang bilan hurmat qozon deb ta'kidlayveradi. Ustingizga juda ko'p narsaga e'tibor berishingiz zarurligi haqidagi millionlab xabarlar tinmaydigan yomg'irda yog'averadi. Yangi televizor sotib ol, ta'tilni hamkasblaringdan yaxshiroq o'tkaz, gazon uchun yangi maketni xarid qil, selfi uchun yaxshi tayoqcha haqida o'ylab ko'r. Nega? Chunki yanada yaxshi va ko'prog'ini istash biznes uchun manfaatlidir. Mening halol va muvaffaqiyatli biznesga aslo qarshiligim yo'q, biroq xavotir va hasham borasida kim o'zlarga musobaqalashish inson ruhiyati uchun xavfli. Bu jarayonda soxta va qalbaki narsalarga qattiq bog'lanib, umringizni baxt va qanoat ro'yosi ortidan quvib o'tkazganingizni bilmay qolasiz. Vaholanki, mazmunli hayot kechirish siri hargiz yangi va yangi tashvishlarda emas. Aksincha, u kam sonli tashvishlarda. Faqat chin, haqiqiy va muhim narsalar haqida qayg'urishda yashiringan.